To'xtang, ikki mutfaqni manga ajrating. Uyda bitta o'zim zerikib qolaman. Birga suhbatlashib, mehmonxonani tozalaymiz. Ishni birinchi pardalarni chiqarishdan boshladim va birin-ketin yuvgani tashladim. Shu mehmonxonamda biram parda ko'paydi. Ishini ko'rsatmaydigan parda va fon parda. Men shunchalik tarjima qila oldim. Siz nima deb nomlaysiz? Aslida hammasi parda-yu, hamma mayli. Shunaqa kreslo divanlarni ham pelisos qilib, gilomni ham pelisos qilib, yugurib borib mashinkaga konditsioner qo'yib keldim. Men odatda generalniy uborkani har oy qilaman. Uyda 2 kishi yashaganimiz uchun bu bizga yetadi. Gilomni ham teglarini shunaqa qilib taxlab supurib olaman. Tezda oynalarni ham artib oldim. Endi navbat 6 oydan beri yuvilmagan kreslo divanlarimga. 6 oy davoman, chunki bu 6 oyni 3 oyda uyda yo'qdim. Ko'rasizlarmi qanaqa kir chiqyapti? Bu pelisos oyjonimiki. Faqatgina gilom, kreslo divanlarni yuvadi xolos. O'zimni pelistosim yuvadi, faqat og'ir bo'lgani uchun bugun bu bilan yuvdim. Qizlar, shu villadan 2 yildan beri ishlataman, juda ham qulay. Kir faqatgina zalimdan chiqdi desam ishonmaysizlar. Kreslo divanlarni ham pelisos qilish shuning uchun juda ham muhim. Ayniqsa biz O'zbekistonda juda ham kerakli bo'lgan pelisos deb o'ylayman. Sizlar bilan suhbatlashib qanday qilib vaqt o'tib ketganini ham bilmay qoldim. Men uyimni sevaman, chunki har bitta nuqtasini bittalab o'ylab organizatsiya qilganman. Tozalik bahona zalim ham ko'rib oldik. Sizga turk kelinining hayoti, urf-odatlari, taomlari qiziq bo'lsa, menga obuna bo'ling.